Professor Gumbert Angliyaga yetib keladi va Charlotte ismli ayolning uyida ijaraga turmoqchi bo'ladi. Lekin uy sharoitlarini ko'rib chiqib, u yerdan xona olishni xohlamay, endi ketaman deb turganida Charlotte'ning 12 yoshli Lalita ismli qizini ko'rib qoladi. Qiz bog' ichida nimalarnidir o'qib yotar edi. Gumbert esa qizga qarab qotib qoladi va qiz ham unga qarab jilmayib qo'yadi. Ana shundan keyin Gumbert shu yerda qolishga qaror qiladi. Gumbert Lalitani bir ko'rishda yoqtirib qoladi. Hattoki uning yoshi qizdan ancha katta bo'lsa ham va qo'liga kundaligini olib, faqat Lalita haqida yozishni boshlaydi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, Gumbert kundalikka Lalita haqidagi o'ylarini, xayollarini, u bilan nimalar qilishni xohlashlarini barchasini ochiq-oydin yozar ekan. Xullas do'stlar, ushbu videoda juda ko'p gapirib cho'zib o'tirmayman videoni. Faqat shu o'zimni fikrim bo'yicha kinoning eng qiziqarli joylarini ko'rsatib o'taman. Ana undan keyin siz kino ko'rishga arziydi deb hisoblasangiz, bemalol Telegram kanalimizga o'tib, kinoni to'liq ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalimiz manzilini esa video ostida va kommentariyada qoldiraman. Agar ushbu video sizlarga ma'qul kelsa, bemalol videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Bu shunchaki eslatma edi. Charlotte'ga Gumbert yoqib qolgan edi, ammo Gumbertga esa uning qizi. Ha, juda chalkash vaziyat. Bir paytlari Gumbert qizga yaqinlashishni xohlar edi, ammo voyaga yetmagan qizga tegishdan ham juda qo'rqar edi. Lekin Lalita voyaga yetmagan bo'lsa ham, Gumbert undan nima xohlayotganini juda yaxshi tushunardi nazarimda. Chunki qizning o'zi ko'p joylarda Gumbertga teginardi. Ko'p vaqt o'tmay Gumbertning Lalitaga bo'lgan hislari juda kuchayadi. Keyin esa Charlotte qizini dam olishga yuboradi. Ketish oldidan Lalita Gumbertni juda qattiq quchoqlaydi. Qiz ketganidan keyin Charlotte Gumbertni sevishini aytib, unga shart qo'yadi. Yoki shu yerda qolib, Charlotte bilan to'ylari bo'ladi, yoki bu yerdan ketishini aytadi. Ikki o't orasida qolgan Gumbert albatta Lalitani tashlab keta olmasdan Charlotte bilan turmush qurishga rozi bo'ladi. Gumbert Charlotte'ni umuman yoqtirmas edi. Shuning uchun ham u to'ydan keyin Charlotte bilan er-xotin bo'lmaslik maqsadida unga juda kuchli uxlatadigan dorilar berib, uni uxlatib, o'zi esa yana Lalita haqidagi o'ylarini kundaligiga yozar edi. Oradan ko'p vaqt o'tmay ushbu kundalikni Charlotte yig'lab o'qib o'tirganini ko'ramiz. Gumbert unga hammasini tushuntirmoqchi bo'ladi, ammo ayol yig'laganicha yugurib uydan chiqib ketadi va darhol Gumbertga qo'ng'iroq qilib, uning xotini o'lganini aytishadi. Nima bo'lganini tushunmagan Gumbert tashqariga chiqib qarasa, uning xotini uyining oldida o'lib yotar edi. Bundan keyin Gumbert narsalarini yig'ishtirib, Lalitani lagerdan olishga ketadi. Qiz oyisini so'raganida, u oying kasalxonada biroz tobi yo'q deb aldaydi. U qizni chalg'itish maqsadida dunyo bo'ylab sayohatga olib chiqadi. Ertayu kech ular mashinada yurishardi. Charchashganida mahalliy mehmonxonalarda dam olishardi. Qaytgancha, ushbu sayohat vaqtida ular o'rtasida Gumbert intiqlik bilan kutgan jinsiy yaqinlik ham bo'ladi. O'zi ham bir necha marotaba. Keyinchalik esa Gumbert qizga oyisi o'lganini aytadi. Qiz qattiq xafa bo'lib, kechalari yig'lab chiqadi. Ammo baribir ham ular yarashib olishadi. Chunki endilikda qizning hech kimi yo'q edi Gumbertdan boshqa. Mehmonxonada Lalita bir badavlat erkak bilan gaplashib qoladi. Shundan keyin Gumbert o'sha odamdan shubhalana boshlaydi. Chunki sayohat paytida kimdir ularni kuzatib yurgandek edi. Xullas, oradan ko'p vaqt o'tmay Lalita Gumbertdan pul talab qila boshlaydi. U bu narsamga kerak deb. Bundan keyin esa Gumbertning aniqlashicha Lalita ayni o'sha mehmonxonadagi erkakning qo'lida rol o'ynamoqchi ekan. Bundan keyin Gumbert va Lalita qattiq janjallashishadi. Gumbert qizdan shubhalana boshlaydi, sen mendan qochish uchun pul yig'yapsan deb. Oradan bir muncha vaqt o'tgach Lalita kasal bo'lib qoladi va uni Gumbert kasalxonada qoldirib o'zi uyga keladi. Shu paytda esa haligi erkak o'zini qizning tog'asiman deb tanishtirib, yaxshigina pul to'lab Lalitani u yerdan olib ketadi. Buni eshitgan Gumbert dahshatga tushib qoladi. U doktorlarga tashlanadi, kimga berib yubordingizlar deb. Ammo politsiya mashinasini ko'rgach o'ziga kelib, u yerdan ketadi. Oxir-oqibat Gumbert Lalita uni butun umrga tark etganini tushunib yetadi. Lekin oradan naqd 3 yil o'tgach, Gumbertga Lalita xat yozadi. Xatda qiz Gumbertdan ochiqchasiga pul so'raydi. Turmushga chiqqanini, homilador ekanini ham aytadi. Xatni o'qigan Gumbert darhol Lalitani oldiga boradi. Eshikni unga endi ulg'aygan homilador Lalita ochdi. Ammo uni ko'rib Gumbert bir muddat o'sha sho'x va shaddod Lalitani ko'radi.
Xullas, ular biroz gaplashib o'tirishadi va Gumbert qizdan u bilan bo'lish imkoni bormi, yo'qmi so'raydi. Qiz esa hech qanday imkoni yo'qligini aytadi. Qo'shimchasiga qiz rostdan ham ular sayohat qilishgan vaqtlarda o'sha badavlat erkak bilan uchrashib yurganini tan oladi. Ammo u qizni kasalxonadan olib ketganidan keyin uni ham juda yomon ko'rib qolgan ekan. Bunga sabab u erkak kattalar uchun filmlar suratga olar ekan va bunda Lolitani ham ishtirok ettirmoqchi bo'lgan shekilli. Qiz bilmasdan u erkak qayerda yashashini aytib qo'yadi. Ketishidan oldin Gumbert Lolitaga $4,000 berib, to'g'ri o'sha erkak uyiga boradi va uni nima uchun o'ldirishini tushuntirib, otib o'ldiradi. Qo'lidagi qon izlarini ham yo'qotmasdan mashinada ketar ekan, uni politsiyachilar quvlar edi. Mashinani faqat yurishga hech bir joy qolmaganidan keyin to'xtatib, hech qanday qarshichiliklarsiz o'zini topshiradi. Uning barcha o'ylari hali ham Lolitada edi.